Мин шкур ки юртымызды тинчлик урон. Шахрымызнын кечке кыяфасы жүдө гүзел. Хар куна иштан кайтканыңызда парзантларыңызны сайырга алып чыгышыңыз, телевизор көрүшүңүз, ёки айла азаларыңыз билан дастырхон атрофунда ширин сухбат көрүшүңүз мүмкүн. Түн киргеч эсе хотиржам ва осуда ором аласыз. Бу сиз үчүн одаттагы hayot дарсы. Биз эсе бу хакыда факат арзу кылабыз. Айтадыганым балантпарвоз сөздөр эмес. Юрт тынчлыгы үчүн хизмат кылышта хафтанын күнлөрү ахамиятсыздыр. Коңгурок болгондо эсе юраклар тез-тез ура башлайды. Өзүңүзгө пичирлеп айтасыз. Мен тезде кайтамын. Байрам ёки достлар даврасига эмас, жиноят жойига шошиламиз. Biz umrimiz yillarini shu ishga bag'ishlaymiz. Bizga kamdan-kam hollarda rahmat aytishadi. Lekin ularga birinchi bo'lib yelkangizni tutishingiz kerak. Biz qahramonlar emasmiz. Shunchaki yoshlikdagi o'yinchoqlar qalbimizda havas uyg'otgan. Kinofilmlarda barchasi go'zal ko'rinadi. Aslida esa qo'ng'iroqning tovushi yana bizni yotoqdan ayiradi. Toza havo esa xavotirli uyquni o'chiradi. Ba'zida bag'ringizni toshga to'ldirishingiz qiyin bo'lsa-da, yuraksiz inson rolini o'ynab berasiz. Bu yo'lda safimizdan yo'qotgan hamkasblarimizni unutmaymiz. Ularning ham siz kabi oilasi bor edi. Farzandlari esa kech bo'lganda ularni kutib uxlab qoladi. Vatan ravnaqi, yurt tinchligini oilasidan-da ustun ko'rgan bu insonlar xotirasi mangu yashaydi. Yana kun qorayadi. Oilangiz,
farzandlaringiz sizni kutmoqda. Ba'zan barchasiga ko'z yumib, do'stlaringiz kabi yashagingiz keladi. Yaxshi ko'rgan farzandlaringizni bag'ringizga bosganingizda esa sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Rahmat sizlarga. Barcha charchoqlar bizni tark etadi. Sharafli kasbimizdan faxrlanamiz.